Assalomu alaykum. Zuhriddin.uz kanal obunachilari, sog' omonmisizlar? Xo'p, vaqtlaringizni olmang. Sotiladigan Zil, shu Bartovoydan bor ekan o'rtoqlar. Zil 130 da mana ko'ringlar. Vaqtlaringizni olmagan holatda bergan ma'lumotlarni tezlik bilan mana aytib ketaveramiz o'rtoqlar. Yili 1986-yil. 8 ta gaz baloni yangi aka, orqasi chuqurdan deyaptilar, chuqur gaz baloni deyaptilar. Uran motor. Puliga 8000 dollar deyaptilar. Motor qilingan 1120 dollar ketdi aka, shu motor qo'yilgan aka deyaptilar motoriga. Baklari ham bor. Bitta trubka ulavarsa bo'ldi, benzindan ham yuraveradi aka deyaptilar. 6 ta baloni 80% deyaptilar. O'sha g'ildirak 6 ta baloni. Motor, korobka yaxshi, muammo yo'q. Moy yemaydi. Motor moylari almashtirib qo'yilgan. Zadni mos, korobkalari ham yaxshi deyaptilar. Tayyor oladi, tirikchilik qilinadi aka deyaptilar. Bu endi haligi 8000 endi bir xillar endi qimmat, boshqalar uchun endi ma'lumot beryaptilar o'rtoqlar. Mana 8 ta gaz baloni ham aka deyaptilar. Yangisi misol uchun 8 ta gaz baloni qo'yish uchun 2500 ketib qoladi deyaptilar. Motorni mana shu holatida 2000 ga oladi deyaptilar. 6 ta kalishi ham o'zi 1500 ga olib borib qo'yadi, 1500. O'zi shu narsalar o'zi ham 6000 bo'layapti aka, 6000 ga olib borib qo'yapti narxi deyaptilar. Endi u yog'i mana kabina bor, rama, bord, o'sha mos, resol va hokazolari ham hisoblavering aka deyaptilar. Shuning uchun 8000 aka o'rtoqlar, sotishim kerak deyaptilar xullas. Bordlarini taglari ham, yonboshi ham temir, o'sha samosval ham quvosi bo'laveradi deyaptilar. Faqat o'sha afshivkasiga taxta qilingan, o'sha yoniga shu taxtadan va tepasi tintli, dokumentlar tintli qilingan ekan. Mana o'rtoqlar bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamlari savloqaga qo'yib qo'yganmiz o'rtoqlar. Bemalol telefon qilinglar. 8000 deyaptilar, срочно sotaman deyaptilar. Shu telefon raqamlari sarloqasida sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa o'rtoqlar. Mana bemalol ko'ringlar, tepadagi raqamlarga murojaat qilinglar. Ya'ni menga Telegram orqali mana ko'pchilik sotyapti, xizmatimizdan foydalaning, mana chiqarib beraveramiz, nimaki xizmat bo'lsa qilib beraveramiz. Shu mana o'zlari videoga olib yurishini ham ko'rsatib qo'yganlar, mana ko'ringlar, mana holatini o'zi ko'rib turibsizlar. 8000 ekan, tezlik bilan sotilib ketmasa telefon qilib xarid qilaverasizlar. Boshqa gapimiz yo'q. O'rtoqlar, mana ko'rishguncha.